Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon mashina bozoridan Matiz avtomobillaridan boshladik. Birinchi avtomobilimiz, akalar, 2014-yil, 136 ming yurgan, xullas, MX oq rangda avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor. И mashinamiz mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, ko'rinishi o'tavering, aka. Balonlariga kelsak, balonlarimiz to'rtta, yangi balonga taqilgan MX. Saloni линолеум, коврик, чехол, xullas, akalar, salon holatlari orqa oynani tonirovka bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator salondan bir qator ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Temir metan, bagajimizni choklari и mana bagajimiz, akalar, bu yoqdan ham chok holatlari. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Hamma yo'q joyida. Расход yo'q, a? Yo'q. Bir gramm. Motor расход yo'q, ходовой da ishlari, akalar, yo'q. Qayerda mashinasi ekan? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepani mashinasi. Pulti bor aka, межка 906. 906 межка pultlarigacha bor, a? Pulti zavod qilaveradi. Pultda zavod bo'laverar ekan. Краска kaltilarichi, aka? Краска lari yo'q, aka. Краска si toza, 136 ming yurgan dedingizmi? Ha. 136 ming yurgan. 900. Ha, 136 ming yurgan, akalar, краска lari ham toza ekan. Buni narxini qancha deyapsiz, aka? 5 kami bor, aka. 5000 kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? Qilyapti, aka. Variant barter bank, faqat naqd moshina o'zinglardan, dehqonchiligi. Biz olib sotamiz. Moshina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik, xullas, dehqondan Matiz so'ragan akalarimizga telefon nomeringizni aytib qo'ying, aka. 90. 90lik. 540. 540. 98 97. 98 97 raqamlariga aloqaga chiqib ko'ramiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Nechinchi yil? 14 yurganichi? 167. 167. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? 14, 167 ming yurgan, akalar. Mashinamiz mana holatini ko'rib turibsizlar. Xullas, ставной свет da ekan. И xullas, avtomobilimiz mana motor qismi, усилитель lar, xullas, gazlari bor. Aka, MX best qilinganmi? Yo'q, anaqa chiqqan salondan. Ha, salondan shunaqa chiqqan, a, salondan. Ha, yevro variant ekan, balonlari to'rtta yangi balonga taqilgan. Xullas, zavoddan shunaqa chiqqan ekan, linoni. Коврик lari yo'q, чехол lar taqilgan. 167 ming yurgan, akalar. И mana bu yoqdan ham bir qator ko'rinishi, xullas, salon простой, tashqari best, akalar. И mashinamizni mana вокруг bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Расход yo'q, a? Расход lari yo'q ekan. Qayerda mashinasi ekan? Xo'jobod. Xo'javodda mashinasi. Краска kaltilarichi? Yo'q, пятно bor eshik. Bitta shu chap eshikda пятно si bor, xolos, a? Aha. Xullas, akalar, bilasizlar, пятно краска ga kirmaydi. Bitta joyda пятно si bor ekan, xolos, akalar. Narxi 3600, 3600 kami bormi, aka? 3600 kami bor. Bozor so'radimi? Yo'q, Endi variant barter bank yo'llarichi? Yo'q. Faqat naqdga. Mashina o'zinglardan, dehqonchilik. Mashina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik ekan. Aka, gen chiqami, yo'qmi? Chiqaveradi. Telefon nomerlari 97lik 997 97 22 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Mashinamiz 2014, 167 ming yurgan. Bitta oldi chap shofyor eshigida пятно si bor ekan, xolos. Qolgan joyi yaxshi deyishyapti, akalar. Ko'rsatib tekshirib olaverasizlar. 3600, akalar, kami bor ekan. Endi bu yoqdan sekin davom etamiz. Aka, assalomu alaykum. Yili nechi ekan buni? 11, aka. 11 yurganichi? 416. 416 ming. Ko'rsatib qo'yay bir qatori. 11, 416 ming yurgan. Ставной свет da, akalar. Bu MX ekan. Haqiqiysi. Motor holatlari, choklari, metrlar, gazlari bor. Balonlar ikkisi, balonlarimiz to'rtta yangi balongacha taqilgan, balon holatlari yaxshi, xullas, linoni yo'q, коврик lar, чехол lari, akalar, mana salon holatlari. Xullas, biz ham xo'p degan, unaganlardan, akalar, sekin video olib ketyapmiz. Endi maksimal поддержка qilasizlar, layk, комментарий, akalar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Temir metan, bagajimizni choklari, avtomobilimiz bu yoqdan bir qator salonlar ko'rinishi, bagajimiz, akalar, chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Расход yo'q, a? Motorda расход yo'q. Ходовой da ishchi. Ходовой ham qilib qo'yilgan. Xullas, olasizlar, mashina minishga tayyor. Qayerda mashinasi, aka? Paxtavodda mashinasi. Краска kaltilarichi? Eshikda bor, motor nima uchida bor. Eshik bilan kapotni uchida bor, a? Oldi orqalab печать mi? Удар, kaltagi unaqa ichiga o'tmaganmi, aka, oldida? Narxini qancha deyapsiz, aka? 3,5dan tushgan. 3,5 ming kami bor, a? Savdosi bo'ldimi, bozor so'radimi? 27. 2700 ga berilmadi. Mashina o'zinglardan, dehqonchilik? Mashina akalarimiz o'zlaridan, dehqonchilik. Variant barter bank yo'llarichi, aka? Variantga 1000 bo'lsa chiqadi. 1000 dollar pullari bo'lsa, variantga chiqaveradi. Telefon nomeringiz, aka? 99. 99lik. 579. 579. 68 68. 68 68 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Arzonidan arzon, aka, YouTube'da. Aka, assalomu alaykum. Necha ekan buni yili? 6. Yurganichi? Yurgani 500 qancha ming ham ekan. Ko'rsatib qo'shib ko'raymi, aka? Ne bo'ldi, aka? Ha, mashinamiz 2006 yil ekan, akalar. Стальной цвет da. Xullas, MX. 600 ming shunaqa, 500 chent yurgan ekan, 500. 600 ming yaqin deyishyapti. И motor holatlari, choklari, simidrlar, xullas, akalar, gazlari bor. Balonlari ikkisi, balonlari turibdi. Yangi balongacha taqilgan. Xullas, balon holatlari yaxshi ekan. Linoni yo'q, коврик lari, чехол lari, akalar, salon holatlari mana ko'ryapsizlar. Orqa oynalar, orqaga pardalargacha taqib qo'yishgan ekan. Xullas, mashinamiz, akalar, bozorga tayyorlanmagan, qanday bo'lsa shunday holatda, akalar, chiqqan ekan. Mashinamiz mana orqadan ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Motor ходовой lari, motor, aka, yaqinda bo'lgan. Motor yaqinda bo'ldi. Ходовой o'rtacha, xudo xohlasa. Ходовой o'rta holatda. O'rtacha holatda. Qayerda mashinasi? Bu, aka, Shahrixonni mashinasi. Sharxonni mashinasi. Краска kaltagicha, aka? Краска si, aka, полный освежить bo'lgan, kaltagi yo'q. Old orqasi печать, xudo xohlasa. Освежить bo'lgan, kaltagi yo'q, old orqalari печать. Narxichi, aka, buni? Narxi, aka, 22 deyapmiz, agar dehqon bo'lgan kelishib beradi. 2200, agar minarman olaman desa, akalar, kelishtirib beramiz deyishyapti. Variantga chiqadimi, yo'qmi, aka? Variantga ham chiqadi. Qancha pullar bo'lsa, qancha pul eng kamida? Eng kami 1000 pul. 1000 puli borga, akalar, variantga ham chiqaveradi ekan. 5 oy, 6 oy, xullas, qolganini o'zi bilan gaplashishadi. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz, aka? 94lik. 94lik. 102. 102. 13 03. 13 03 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin. Aka, assalomu alaykum. Yili necha ekan buni? 2011. 11. Yurganichi? 333 ming. 333 ming. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? Kapot tortib qo'ying, aka. 11, 333 ming, стальной цвет da. Xullas, akalar, best ekan. Xullas, mashinamiz. Mashinani mana bu yoqdan ham bir qator holati bu. Sizlar обложка ga, xullas, rasm olib oldim endi. Shuni men boshqasini tanlab turib, ichidan chiroyli chiqqan qo'yamiz. Motor holatlari, choklar, двигатель lar, xullas, gazlari bor. И mana motor holatini, akalar, ko'rib turibsizlar. Best. Balonlar, ikkisi balonlarimiz, to'rtta balonimiz, xullas, yaxshi ekan, yangi ekan, akalar. Linoleum, коврик, чехол lar taqilmagan ekan. Orqa oynalar тонировка. O'zini ham чехол lari, akalar, urinib yetib ketmagan, xullas, yaxshi holatda turibdi. Endi bagaj qismiga kelsak, temir metan, bagajimizni choklari, mashinamiz mana salonda bir qator ko'rinishi, bagajimiz, akalar, chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator, akalar, видуха si. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Hamma yo'q, zo'r, aka. Расход yo'q, a? Yo'q, gaz, benzin bu yoqda minadi, aka. Генеральный chiqadi, aka. Gen chiqaveradi. Qayerda mashinasi ekan? Shaharniki, aka. Shaharda mashinasi. Краска kaltilarichi? Yo'q, kaltagi yo'q, краска si 30-40% bor. 30-40 foizcha? Old orqalari печать mi, aka? Xudo xohlasa. Old orqalari, akalar, печать ekan. Buni narxini qancha deyapsiz, aka? Yaqin qilib 3000 dan tushirib beramiz. 3000 ozmoz kami bor, a? Savdosichi bo'ldimi? Bozor so'radim. Bo'lyapti. Bugun yo'q, bugun bo'lmadi, juma kuni bo'ladi. Variant barter bank yo'llarichi, aka? Yo'q. Faqat naqdga. Mashina o'zinglardan, dehqonchilik, a? Yo'q. Necha foyda qilib sotamiz? Telefon nomeringiz, aka? 88. 88lik. 123. 123. 22 52. 22 52 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Akalar, eshitdinglar, ko'rdinglar holatlarini. Endi sekin oldimizdan chiqqan larini sekin ko'rsatib o'tib ketamiz, akalar. Endi. Tashqi bozordamiz. Bozor ichiga hali kirganimiz yo'q. Bu yoqlar ko'p dehqon akalarimiz turgani uchun sizlarga endi haligi manfaatli nima bo'lishi shuni, akalar, haligi shu yoqqa kirib, iloji boricha video olib harakat qilyapmiz. Aka, assalomu alaykum. Yili necha ekan buni? 2012. 10 yurganichi? 451 000, a? Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka, internetga? Ha. 10 10 dedingiz, a? 10 451 000 yurgan, akalar. Motorda расход i yo'q, aka. Xullas, akalar, Oladi, minadi. Oq rangda Best, motor расход lari yo'q deyishyapti. Olasizlar, minasizlar. Ходовой lari ham чётко. Ходовой lar ham qilib qo'yilgan, a? Ходовой lari ham, akalar, qilib qo'yilgan ekan. Oladi, minadi, расход qilmaydi. И mana motor holatlari, balonlar, ikkinchi balonlarimiz to'rtta. Balonlarimiz yaxshi holat. A? Yo'q, Next Matiz olyapman uka hozir. Keyin olib qo'yaman. Endi ko'rik, чехол, xullas, salon holatlari. Hozir sekin bagajni ham tortib, akalar, ko'rsatib o'tib ketamiz. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan ekan. И mana avtomobilimiz salonda ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metal, bagajimiz choklari. Avtomobilimiz bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi, bagajimiz, akalar, chok holatlari. Mashinani orqadan bir qator ko'rinishi. Aka, motor ходовой lari yaxshimi? Zo'r, aka, motorda расход yo'q. Motorda Zo'r. Расход yo'q, ходовой lari yaxshi ekan. Qayerda mashinasi bu? Sharxonni mashinasi. Sharxonni mashinasi. Краска kaltelari? 20% краска si bor. 20% cha. Oldi orqasi печать mi yo'q? Bormi, aka? Oldida Ichi удары bor, a? Удары ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Buni narxini qancha deyapsiz, aka? 3dan ichida tushib beramiz. 3000 oz-moz kami bor. Kami bor. Savdosi bo'ldimi, bozor so'radim. Mashina turishda 25 ta to'xtab turibdi. 2500. Ha. Variant barter bank. Naqd iloji bor. Faqat naqdga, faqat akalarning naqdga. Mashina o'zinglardanmi, dehqonchilikmi yo Dehqonchilik, aka. Dehqonchilik, mashina akalarimiz o'zlaridan ekan, dehqonchilik. Xullas, akalar gen chiqaverar ekan. Telefon nomeringiz? 88lik. 88lik. 735. 735. 100 emas ekan, mana o'zi ekan, 97 Ha, lik. 97lik. 370. 370. 25 25. 25 25 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Aka, rahmat, bozoringizni bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Eshitdinglar, akalar, 2,5 ming moshina qilish akalarimiz qilibdi, xullas, qilishibdi. Berilmabdi, ustiga tushsalar barakasi ham bo'lib ketar ekan. Endi bu yoqdan ko'rsatamiz, bu yoqda hozir Matizlar ko'rmadim, bu yerda. Hozir qani borib sekin. Assalomu alaykum. Ha. Aka, yaxshimisiz? Bu yili nechi ekan? 9 yurganichi? 376. 376 ming. Bir qator ko'rsatib ko'raymi, aka? Motor bo'ldi noldan. Motor noldan bo'lgan, xudo xohlasa. Avtomobilimizni mana bu yoqdan bir qator ko'rinishi, akalar. Motor qismiga kelsak, mana motor holatlari, choklari, усилитель lar, gazlari ham bor ekan, akalar. И mana bu yoqda balonlarga kelsak, to'rtta balonimiz ham, balonlari ham, akalar, yaxshi holatda ekan. Bo'ldi. Uni yo'q, ko'ringlar, чехол lari, akalar, salon holatlari, чехол larga taqilgan. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Bagajni ko'rsatib o'tib ketamiz, akalar, hozir. Bagaj qismiga kelsak, temir metallari, bagajimiz, akalar, choklari, mana salondan qator ko'rinishi. И bagajimiz, akalar, bu yoqdan ham choklari. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib qo'yamiz. И mana avtomobilimizni orqadan ko'rinishi. Mana. Motor ходовой lari yaxshi, motor noldan bo'lgan dedingiz, adashmasam, a? Yurdi motor. Motor bo'lgandan keyin, akalar, u yoq bu yoq 1000 kilometr yuribdi. Ходовой da ishi yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Ходовой da ishi yo'q, yaxshi holatda, xullas. Краска sichi, kaltelari? Краска si nari tomon chizig'ida pastida bor. Moldingni pastida, nari taraf. Ikkala eshikdanmi yo bitta eshikdan? Ikkala eshik. Ikkala eshikdan, bular chiziqda pastida, почти mana molding deyiladi. Shu moldingni pastida bor ekan. И oldida shilingan joyi bor deyapsiz? Kapot краска. Kapot краска. Ichiga o'tganmi, o'tmagan? O'tmagan, oldi orqa. Ichiga o'tmagan, oldi orqalari печать. Narxini qancha deyapmiz buni? 3000 kami bor, a? Ozma-oz kami bor ekan. Variant barter bank yo'llarichi? Faqat naqdga. Faqat, akalar, naqdga sotilar ekan. Telefon nomeringiz? 90. 90lik 548 47 37. 47 37 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Faqat kunduzi telefon qilamiz ekan akalar, kechasi qilmaymiz. Xullas, mashinamizni holatini ko'rib turibsizlar. Iloji boricha qo'ldan kelgancha biz ham olib ko'rsatdik akalar. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yamiz. Shu bilan akalar videomiz Matiz qatoridan tugadi. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Holatni o'zinglar ko'rdinglar.